Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, mana xudo xolosa Ratan sosi ishlab chiqarishga mo'ljallangan oddiy sosilar chiqaradigan stanogimizni Samarqand viloyatiga jo'natyapmiz. Stanogni o'zlari kelib ketishyapti, mashinasida, texnikasida, xullas bu yerda o'sha bularga ishlaydigan ratan materiallaridan qilib berdik. Materiallar, yugurgan detallar ishlayapti hozir. Hop, yugurgan detallar solinyapti mashinaga, qoliplar ustidan qo'yiladi. Stanogimiz o'sha 22 xil dizayn chiqarilgan 7 nafikali stanog, qiymati 15 million so'mga to'g'ri keladi. Nasabkalar soni 7 ta bukadigani bor. Chiqarish dizayni 22 xilga polni obzor chizilgan. Razmerlar o'chmaydigan qilib laklar bilan sepib chiroyli qilib qo'yganmiz. Xudo xolosa. Xullas nima deb tushundirsam? Zakaz berilgan yo'q edi, tayyor turgan stanogimiz bor edi. Shu stanogni beryapmiz zakalarga. Bu yerda yana tayyor bo'lib turgan stanoglar bor. Zakazlar qabul qilaveramiz. Bemalol ekran betiga nomer yozib qoldiraman. Nomerga telefon qilib bizdan o'zingizga kerak ma'lumotlar so'rashingiz mumkin. Stanogimizni ishlab chiqarishida 2x2 profil bukaydigan nasadkasi, 4x2 profil bukaydigan nasadkasi, 1.5x1.5 profil bukaydigan nasadkasi bor. Undan tashqari qolgan nasadkalarimiz 20lik turba 98 tenkada bukishga mo'ljallangan. Xo'p, endi stanogda agar mabodo sizda o'zgarish kiritmoqchiman deydigan bo'lsangiz, ehtimol mana shu 15lik profil bukaydiganimizda 15lik turba bukaydigan qilib tayyorlab bersak ham bo'ladi. Agar mabodo shu profildagi ham turbaniki ham bor bo'ladigan bo'lsa, unda narxi 1 millionga qimmatroq bo'lib qolishi mumkin. Ehtimol shunaqa hisob-kitoblar. Qo'shimcha berayotganlarimiz Milano fasoniga qolipi va Deco fasoniga qolipi. Bundan tashqari nariyoqda Lola fasonining qolipi turadi hozir. Xo'p, Milano fasonimiz bilsalang mana shu dizayndagi stulimiz Milano deyiladi va bunisi Deco deyiladi mana. Xo'p, bunisi endi Deco'ning katta varianti. Bu qachonki mana bunaqa katta nasabga qo'yilganda chiqishi mumkin. Xo'p, bu tomonda turgan stanogimiz o'sha Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'onga tayyorlab qo'yilgan stanog, faqat hozir mashinasi kelmaganligi hisobiga to'xtab turibdi. Egalari bu yerda bukilish obzorlarini ko'rib, qolganlarini video syomka qilib tashlaysizlar degan kelishuvimiz bo'yicha o'sha tayyorlangan 4 ta qolip tayyorlab qo'yganmiz va bukilgan detallari, bundan tashqari o'sha ro'parada turgan materiallar hammasi o'sha Qumqo'rg'onga billa jo'natiladi. Shu stanog bilan billa jo'natiladi. Bu stanogimizning qiymati 16,5 million so'm. 16,5 million so'mda ichida to'qish jarayonini o'rgatish xizmatlari va undan tashqari mana shu Deco fasoni, Milano fasoni, Isabella, Chanel hamma fasonlarda qoliplari bor. Va bu stanogimiz o'sha Jizzax viloyatiga tayyorlanayotgan stanog. Xo'p. Jizzax viloyatiga tayyorlanayotgan stanog. Bu stanogning qiymati 19,5 million so'mga to'g'ri keladi. Bu stanogimizda ham o'sha 7 talik nasadkaga qo'shimcha Isabella uchun katta nasadkasini qo'shganmiz. Bunda chiqarish dizaynlari taxminan 7 xilga yaqin to'qima chiqarishga mo'ljallab qo'yganmiz buni. Faqat nasadkalar bir-biriga bog'liq holatda ishlaydigan holatda shunaqa variant bo'ladi. Nargis stanogimiz ham shunaqangi 7 xil dizayn chiqarishga faqat to'qimani o'zi uchun mo'ljallangan stanogimiz. Bu esa oddiy stolsillarda ham to'qimani ham chiqarishga mo'ljallangan. Sababi hozir yuklamoqchi bo'lganimizdek 4x2, 2x2, 1.5x1.5 profil nasadkalar bilan ta'minlangan. Har doim beradigan o'sha qo'shimcha tariqasida bunda o'sha Deco, Milanoga va Lola fasoniga, undan tashqari Isabella stiliga shablonlarni qo'shib beramiz. To'qish jarayonlarini o'rganish ham murakkab emas. Endi hozir kun issiqligini hisobiga, ochiqda bo'lib qolganligimiz hisobiga to'qimayapti bolalar. Albatta ozgina dam olgandan keyin, xudo xolasa. Yigillashtirib turibdi. Xudo xolasa ekran betiga telefon nomerlarni yozib qoldiramiz. Manzillarni eslatib o'tadigan bo'lsak, Farg'ona viloyat, Buvayda tumani, Kamar qishlog'i mo'jizalar rentrimiz 3-chi maktabda ichida. Video foydali bo'layotgan bo'lsa, like tugmalarini bosib, bizni qo'llab-quvvatlasa degan umiddamiz. E'tiborlaringizga rahmat hammaga. Sizlar bilan Dilmurod Boronov bo'ldim. Kanalni kuzatib boring. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ying. Xudo xolasa bundan keyin ham qiziqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. E'tiborlaringizga rahmat.